assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugungi fizikadan darsimizda biz fizikadagi formulalarni kelib chiqishini va ularni qachon qo'llash kerak qaysi formulada qaysi kattalilardan foydalanamiz shularni ko'rib chiqamiz demak bir boshdan boshlaymiz fizikadagi har bir darsliklarni ho'p bugungi qo'llanmamiz fizika oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun o'quv qo'llanmasi ergashev doniyor jamoliddinovich va yusupova sobira Yunusovna. mana shu ikkita kishi bu qo'llanmani yaratishgan shu qo'llanma asosida darsni demak o'tishni boshlaymiz demak kirish qismidan boshlaymiz fizika bu jonsiz tabiat haqidagi fan hisoblanadi tushunarlimi ya'ni u odamlarni o'rab turgan olamni o'rganishdagi savollarga javob beradi bu bilimlar insoniyat madaniyati va intellektining asosiy qismi hisoblanadi olamda real mavjud bo'lib bizni o'rab turgan hamma narsa uylar sanoat inshootlari mashinalar qushlar jonivorlar baliqlar o'simliklar mikroorganizmlar suv havo yorug'lik molekulalar atomlar protonlar elektronlar radiotorqala va hokazolar biz bevosita sezadigan yoki maxsus asboblar yordamida biladigan hamma narsalar fanda materiya deyiladi demak ko'zimiz ko'rib turadigan barcha narsalar yoki maxsus asboblar yordamida o'lchanadigan barcha narsalar bu materiya deyiladi tushunarlimi ho'p materiyaning asosiy xususiyati materiyaning asosiy xususiyati uning o'zgaruvchanligi va harakatidir olamdagi barcha o'zgarishlar tabiat hodisalari deb ataladi demak tabiat hodisalari nimaligini bilib oldik fizika so'zi grekcha fuzis tabiat degan ma'noni bildiradi yoki ba'zi bir manbalarda yunoncha ham deb ketadi yunoncha tabiat degan ma'noni bildiradi materiya xususiyatlarini uning o'zgarishini ya'ni tabiat hodisalarini o'rganadi va hodisalarni o'zgarishini qonunlar bilan bog'laydi buni hali qaysi qonunlar bilan bog'lanishini har bitta formulada tushuntirib o'tib ketamiz hop davom etamiz fizikaning amaliy jihatdan o'rganilishi texnikaning rivojlanishiga bu esa insoniyat sivilizatsiyasining shakllanishiga olib keldi mexanika so'zi grekcha mexaniki so'zidan olingan bo'lib mashinalar qurish haqidagi ta'limot degan ma'noni bildiradi mexanika bu jismlarning o'zaro ta'sirlashuvi va harakati haqidagi fandir demak mexanika bu jismlarni ta'sirlashishi va harakati haqidagi fan hisoblanadi mexanika fizikaning eng qadimiy bo'limi hisoblanadi shuning uchun eng rivojlangan va o'rganib bo'lingan tushunarlimi ya'ni birinchi bo'lib shu fizikani bo'limi sifatida mexanika o'rgatiladi davom etamiz fizika va mexanikaning rivojlanishiga va fan sifatida o'rganilishiga aristotel arximed galileyo galilei ibn sino beruniy al xorazmiylar ulkan hissa qo'shishgan mexanik harakat va jismlarning o'zaro ta'sirlashuvini birinchi bo'lib ingliz olimi isak nyuton asoslab berdi shuning uchun klassik mexanika nyuton mexanikasi ham deb ataladi tushunarlimi nima uchun mexanikani o'rganish kerak atrofimizni o'rab turgan olamni o'rganish uchun tabiatdagi har qanday hodisa harakat tufayli hosil bo'ladi har qanday mexanizmlarni tuzilishi va ishlash prinsiplarini o'rganish uchun texnikani rivojlantirish va yangi e, mashinalar yaratish uchun mexanika bo'limi o'rgatiladi tushunarlimi davom etamiz endi fizik kattaliklar va tushunchalar haqida gaplashamiz endi fizik kattaliklar va tushunchalar fizika yunoncha mana bu yerda endi yunonchasi aytilyapti yunoncha fiuzi so'zidan olingan bo'lib tabiat degan ma'noni anglatadi grekcha xato hattoham bia fizikada kattaliklar ikki guruhga bo'linadi birinchisi asosiy kattaliklar ikkinchisi qo'shimcha kattaliklar asosiy kattaliklarimiz yettita ularni har birini ko'rib o'tamiz hozir asosiy yettita kattaligimiz bor birda birinchisi uzunlik uzunlik katta l yoki kichkina l harfi bilan belgilanadi asosiy birligi metr keyingisi vaqt vaqt kichkina t harf bilan belgilanadi asosiy birligi sekund keyingisi massa massa kichkina m harfi bilan belgilanadi asosiy birligi kilogram to'rtinchisi esa modda miqdori modda miqdori neu harfi bilan belgilanadi asosiy birligi mol keyingisi tok kuchi tok kuchi katta i harfi bilan belgilanadi asosiy <tinyan> birligi amper keyingisi temperatura temperatura katta te yoki kichkina te harflar bilan belgilanadi lekin asosiysi katta te kiritilgan katta teg bilan belgilansa birligi kelvin bo'ladi mabodo kichkina te bilan belgilansa birligi gradus selsiy bo'ladi keyingisi yorug'lik kuchi yorug'lik kuchi birligi kandela tushunarlimi qo'shimcha ikkita kattaligimiz bor bular yassi burchak alfa birligi radian keyingisi fazoviy burchak mana shu harf bilan belgilanadi bu harfni o'qilishini ko'pchilik kandela deb o'qiydi yoki om deb o'qiydi farqi yo'q uni o'qilishi bir xil birligi stradian tushunarlimi davom etamiz endi asosiy kattaliklarni ko'paytirish bo'lish darajaga ko'tarish orqali hosil qilingan kattaliklarga hosilaviy kattaliklar deyiladi ular faqat hosil qilinadi ana shu yettita asosiy kattaligu ikkita qo'shimcha kattaligimiz yordamida fizikadagi barcha e, kattaliklar hosil qilinadi va ular hosilaviy kattaliklar deyiladi tushunarlimi davom etamiz endi fizikada barcha kattaliklar ikki xil bo'ladi bular skalyar kattaliklar va vektor kattaliklar faqat son qiymatiga ega bo'lgan kattaliklar skalyar kattaliklar deyiladi son qiymati va yo'nalishiga ega bo'lgan kattaliklar esa vektor kattaliklar deyiladi tushunarlimi endi birlikka oid olt qo'shimchalar haqida gaplashamiz bugungi darsimizda demak nomi misol uchun piko o'n darajasi minus o'n ikkiga teng nano o'n darajasi minus to'qqiz mikro o'n darajasi minus olti milli o'n darajasi minus uch santi o'n darajasi minus ikki detsi esa o'n darajasi minus bir keyingisi terra o'n darajasi o'n ikki giga giga yoki gigo deb yozilgan bu yerda o'n darajasi to'qqiz mega o'n darajasi olti kilo o'n darajasi uch gekto o'n darajasi ikki deko esa o'nga teng demak bular agar piko misol uchun boshqa birlikdan asl birlikka o'tmoqchi bo'lsak shunga ko'paytirishimiz kerak misol uchun mega nyutondan nyutonga o'tmoqchi bo'lsak o'n darajas oltiga ko'paytiramiz yoki milli metrdan metrga o'tish uchun uchundara minus uchga ko'paytiramiz ana shunday asl bulardan asl birlikka o'tish uchun ko'paytiramiz asr birlikdan bularga o'tishimiz uchun esa bo'lamiz shularga tushunarlimi mana shu fizikani bo'limlari haqida gaplashamiz endi fizika fani beshta asosiy bo'limga bo'lib o'rganiladi birinchisi mexanika ikkinchisi molekulyar fizika va termodinamika bu yerda sal davomi ham bor keyingisi uchinchisi elektr va magnetizm desak ham bo'ladi to'rtinchisi optika beshinchisi atom va yadro fizikasi shundan biz mexanika bo'limini o'rganishni boshlaymiz birinchi bo'lim bu mexanika mexanika bo'limi asosan besh qismga bo'lib o'rganiladi lekin bizada asosan kattaliklarda uch qismga bo'lib o'rganamiz deydida de. kinematika dinamika statika deydi de. statikani ichiga mana bu to'rt bilan beshinchi birliklarni kiritib yuboradi lekin unday qilish noto'g'ri mexanikani o'zi besh qismdan iborat birinchisi kinematika bu jismlarni harakatini o'rganadi dinamika keyingisi harakatni sababini o'rganadi ya'ni harakatni sababi bu kuch hisoblanadi uchinchisi esa statika. Statika bo'limi shu kuchlarni muvozanatda bo'lish shartlarini o'rganadi to'rtinchisi suyuqlik va gazlar mexanikasi O'z nomidan bilinib turibdiki suyuqlik va gazlar mexanikasini o'rganadi yoki harakatini o'rganadi desak bo'ladi tebranishlar va to'lqinlar bu ham nomidan turib, tebranish va to'lqinlar nazariyalarini o'rganadi tushunarlimi Xo'p. endi kinematikaning asosiy tushunchalaridan boshlaymiz jismning jismlarning harakati va shu harakatga keltiruvchi kuchning sabablarisiz o'rganadigan mexanikaning bo'limi kinematika deyiladi kinematika bo'limi demak bizda faqat harakatni o'rganadi harakatni sababini o'rganmaydi harakatni sababi nima esa kuch deb javob berishlaringiz kerak harakatni sababi bu kuch tushunarlimi jismlarni fazoda vaqt o'tishi bilan boshqa jismlarga nisbatan o'z vaziyatining o'zgarishi mexanik harakat deyiladi ya'ni bitta oddiy qo'pol misol bilan tushuntiraman oddiy stol ustida bitta jism turgan bo'lsa shuni olib bo'shyo'qqa qo'yadigan bo'lsak uni vaziyati o'zgaradi biror bir jismga nisbatan shuni qisqacha mexanik harakat desak bo'ladi nimaligini tushunishlaringiz uchun bu misolni aytdim keyingisi sanoq jismi unga bog'langan kordinatalar sistemasi va vaqtni o'lchaydigan asbob ya'ni soatdan tashkil topgan sistemaga sanoq sistemasi deyiladi sanoq sistemasi demak uchta narsadan tashkil topgan ekan sanoq jismi va koordinatalar sistemasi hamda soat sanoq jismi nima deyishlaringiz mumkin sanoq jismi bu istalgan shu yon atrofimizdagi tinch turgan jism bu sanoq jismi bo'la oladi tushunarlimi mana shu davom etamiz endi bu yerda qaralayotgan jismning harakati qaysi jismga nisbatan o'rganilayotgan bo'lsa o'sha jism sanoq jismidir ya'ni tinch turgan jism qaralayotgan holda jismning shakli va o'lchami hisobga olinmaydigan darajada kichik bo'lgan jism moddiy nuqta deyiladi moddiy nuqta deganda de jismlarni o'lchami va shaklini hisobga olmasligimiz kerak juda kichik bo'lishi kerakda misol uchun biz toshkentdan turib samarqandda turgan avtomashinani ko'rolmaymiz to'g'rimi demak bilar biz aytamizki toshkent va samarqand orasidagi masofa oldida avtomashinani uzunligi kichik ya'ni avtomashinani o'lchami kichik shuning uchun avtomashinani moddiy nuqta deyish mumkin o'sha paytda demak qatn vaziyatda qaysi narsa juda kichik bo'laversa ko'rinmasa masala yechish payti ko'rsak yoki ko'rmasak deb ishlaymiz ko'rinsa bu moddiy nuqta bo'lmaydi ko'rmasak moddiy nuqta bo'ladi deb aytib ketaveramiz tushunarlimi masalan degan mana bu yerda navoiydan toshkentga uchayotgan samolyotni uzunligi u bosib o'tgan yo'lning uzunligiga nisbatan moddiy nuqta deyish mumkin hozirgi aytgan misolimni shu yerda tushuntirib bergan davom etamiz jismning fazoda qoldirgan izi trayektoriya deyiladi faqatgina fazoda emas tekislikda ham qoldirgan izi bizda trayektoriya deyiladi fazodami yoki raketa o'zida iz qoldiradi odamlar yurganda o'zidan iz qoldiradi shu ko'zimiz ko'rib turgan yoki dunyodagi barcha izlarga biz trayektoriya deb aytishimiz mumkin tushunarlimi davom etamiz endi jism harakat trayektoriyasini uzunligi yoki harakat trayektoriyasini qanchaligi bosib o'tilgan yo'l deyiladi ya'ni mana shu raketa uchganda o'zidan iz qoladi dedik mana shu izni qanchaligiga yoki uzunligiga bosib o'tilgan yo'l deyiladi masalan jism a nuqtadan b nuqtaga egri chiziqlar bo'ylab harakat qilgan bo'lsin u holda yo'l va ko'chish quyidagicha topiladi demak yo'li mana bu ana shu hamma masofalarni qo'shib chiqsak yo'l bo'ladi ko'chishi esa harakatni qayerdan boshlagan va qayerda tugatdi o'sha vektorimiz bizda ko'chish deyiladi tushunarlimi harakatni boshidan harakatni oxiriga ya'ni harakat boshlangan joydan harakat tugagan joygacha bo'lgan vektor bizda ko'chish deyiladi tushunarlimi yo'lni bildik qancha qayerrni bosib o'tsa o'shani qo'shib chiqsak yo'l hosil bo'ladi tushunarlimi keyingisi jismning boshlang'ich va oxirgi vaziyatni tutashtiruvchi yo'nalishli kesma ko'chish deyiladi hozirgi aytgan qoida yo'l faqat to'g'ri chiziqli harakatda ko'chishga teng bo'lishi mumkin boshqa harakat turlarida yo'l ko'chishdan katta bo'ladi tushunarlimi har doim vertikal harakatda yo'l va ko'chishni topish tasavvur qiling koptok yerdan hash bir balandlikka ko'tarilib hash ikki masofaga tushganda ushlab olindi u holda yo'l va ko'chishni quyidagicha topamiz anmisol uchun hash bir balanka otib yubordi va hash ikki balandga tushganda ushlab olindi shunda yo'lini topish uchun hash birga hash ikkini bir qo'shamiz ana bu yo'li topiladi a ko'chish topish uchun boshlang'ich nuqtasi shu yer edi oxirgi nuqtasi shu yer ikkalasi orasidagi masofa hash birdan hash bir ikkini bir ayirishimiz kerak shunda mana bu ko'chishi kelib chiqadi tushunarlimi ana shu keyingi mavzuyimiz demak aylana bo'ylab harakatda yo'l va ko'chish bu mavzuni ko'rib o'tishni boshlaymiz jism ma'lum bir burchakka aylana bo'ylab ko'chsin masalan mana shu burchakka aylana bo'ylab ko'chsin u holda yo'l aylana yoyiga teng bo'ladi mana shu yoy yo'lga teng bo'ladi jism bir to'liq aylanganda ikki pier masofani o'tadi ya'ni shu yerdan boshlab bir aylanib kelib shu yerda tugasa uni yo'lini toping desa ikki pier formuladan topishimiz mumkin tushunarlimi a endi mana bu alfa burchakni qanday topamiz alfa burchakka burilganda qanday topamiz uch yuz oltmish gradusda ikki p burilsa qanaqadir alfa burchakka s masofaga buriladi deymiz demak s ni topishimiz uchun quyidagicha formulaga qo'yishimiz mumkin s tenglik pier taqsim yani alfa. bir yuz sakson ko'paytirilgan alfa alfa bizda berilgan burchak p pini qiymatini hammamiz bilamiz matematikadan uch butun o'nd teng r esa bizda o'sha ayinani radiusi hisoblanadi tushunarlimi davom etamiz endi ko'chsni esa kosinuslar teoremasiga asosan topishimiz mumkin ya'ni l tenglik ildiz ostida Xo'p, hozir Bir demak ko'chishni qanday topishimiz mumkin ko'chishni esa l tenglik ildiz R er ning kvadrati qo'shilgan R er ning kvadrati minus ikki er kvadrat kosinus formulani topishimiz mumkin yoki buni 2R er kvadrat desak ham bo'ladi hozirgi formulada chunki radius o'zgarmaydi bizda shundankey chiqarib olib yangi formula qo'yib ishlashimiz mumkin mana bu aylana uchun ko'chishni topish mana bu ko'chish hisoblanadi A nuqtadan B nuqtaga ko'chgani uchun shu ko'chishni topishimiz kerak bu kosinuslar teoremasidan topiladi davom etamiz endi jism kordinata o'qi bo'yicha harakatlanayotgan yo'l va ko'chish pifagor qonuniga asosan topiladi masalan bizada a nuqtani kordinatalari ks bir igrik bir bo'lsin b nuqtani korinatalari esa x2, y2 bo'lsin shunda ular orasidagi masofa yoki ko'chish quyidagicha formulani topiladi mana bu masofani topish uchun eks ikkidan eks birni ayirishimiz kerak bu orasidagi masofani topish uchun igrik birdan igrik ikkini ayirishimiz kerak yo q igrik ikkidan egrik birni ayirishimiz kerak keyin pifagor teoremasiga asosan biz ikkita katetlarni kvadratlarini qo'shib ildizdan chiqarsak mana bu ko'chish bilan yo'l kelib chiqadi xuddi shu narsa mana ko'chishi Küçt kvadrat, ko'chishni kvadrat yoki yo'lni kvadrat teng x2 x1 ning kvadrati qo'shilgan y2 y1 ning kvadrati yoki ikkala tarafdan elizol yuborsak kvadratlar qisqarib ketib shu formula hosil bo'ladi tushunarlimi jismning hamma nuqtalari bir xil trayektoriya bo'ylab harakatlanadigan harakat ilgarlama harakat deyiladi oddiygina mana shu ruchka bo'ladigan bo'lsa ruchkani shunday o'zini ma'lum bir masofaga shunday o'zini hamma nuqtalari baravar ko'chsa bu ilgarilanma harakat bo'ladi ya'ni o'zi ilgarilanadi ilgariga suriladi desak ham bo'ladi shuning uchun ham ilgarilanma harakat deyilgan ke, keyingi mavzuyimiz demak to'g'ri chiziqli tekis harakat bu harakat haqida gaplashamiz endi vaqt o'tishi bilan jism tezligi o'zgarmaydigan harakatga teksi harakat deyiladi ya'ni bunda tezlik doimo konstanta saqlanadi ya'ni o'zgarmas bo'lib hisoblanadi tushunarlimi ho'p davom etamiz endi vaqt birligi ichida bosib o'tilgan yo'lga yoki harakatning jadalligini ifodalovchi vektor kattalikka biz tezlik deb aytamiz tezlikni formulasi v tenglik s taqsim t xalqaro birliklar sistemasida tezlikning birligi bir metr taqsim sekund deb qabul qilingan tushunarlimi tezlikning bundan tashqari birliklari ham ko'p santimetr taqsim sekund kilometr taqsim sekund kilometr taqim soat va hokazolar lekin masala ishlashda asosiy birlikda ishlash lozim masalan kilometr taqsim soatdan metr taqsim sekundga o'tishni ko'raylik bizda bir kilometr taqsim soat berilgan shundan metr taqsim sekundga o'tish uchun kilometrdan oldin metrga o'tamiz soatdan sekundga o'tamiz so'ngra hisoblaganimizda o'sha kilometr taqsim soatdan metr taqsim sekundga o'tish uchun uch butun oltiga bo'lishimiz kerakligi kelib chiqadi tushunarlimi tezlikni o'lchovchi asbob bu spidometr hisoblanadi formuladan s yo'lni topsak s tenglik vt tenglik hosil bo'ladi ya'ni bizda tezlikni vaqtga ko'paytirsak masofa hosil bo'lar ekan tushunarlimi bu formula jismning harakat tenglamasi ham desak bo'ladi hozir harakat tenglamasini ham ko'rib o'tamiz mana bu yerda nol ya'ni korinatalar boshi bu x o'qi ana shu x yo'qida x nol boshlang'ich nuqtasi x nol edi x masofaga ko'chdi ana shu eks noldan x masofaga ko'chdi mana bu s ks masofa s adan b ko'chishi misol uchun agar jism x yo'q bo'ylab harakatlanib x nol koordinatidan <laughs> x koordinatigacha ko'chsa u holda jismning ko'chishi s tenglik x minus k nol bo'ladi va harakat tenglamasi x tenglik x nol plyus s ko'rinishida bo'ladi bundan jismning harakat tenglamasi quyidagicha yozish mumkin x tenglik x0 qo'shilgan vt har sekundda demak t vaqtni joyiga e, vaqt berilganini qo'yamiz v ni joyiga tezlikni x0 ni joyiga boshlang'ich nuqtasini x ni joyiga esa oxirgi nuqtasini qo'yib hisoblashimiz mumkin Tushunalimi? jismlarning uchrashish vaqti va joyini topishimiz uchun ularning harakat tenglamalari tenglashtiriladi ana shu manimcha bu mavzuimiz tushunarli bo'ldi keyingi darslarimizda xudo xolasa vektorlar ustida amallar mavzusini ko'rib o'tamiz ungacha savollaringiz yoki tushunmagan joylaringiz bo'ladigan bo'lsa e, ana ekrandagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin shu bilan demak bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi xayr sog' bo'linglar